Nurota, Zarafshon, Uchquduq, Tondi, Navbahor, Qiziltepada avtomobil ehtiyot qismlarini sotadigan akalarimiz uchun maxsus taklif. Siz bizadan ulgurji narxlarda mana shunaqa avtomobillarga metan hamda propan gaz ballon uskunalarini o'rnatishda ishlatiladigan ehtiyot qismlarini оптом narxlarda xarid qilsangiz bo'ladi. Склад narxida qilib beramiz, xohlasangiz склад dan ham arzon qilib beramiz, zavodda narxidan ham arzon qilib beramiz. Hamma ehtiyot qismlarimiz bor. Одноразовый фильтр, многоразовый фильтр, заправочный lari, ana ko'rsatadigan datchiklari, 360 ligi maplari, umuman olganda barcha turdagi reduktor, hokazo запчасть larni hammasidan оптом ga keltirib qo'yganmiz. Bizaga aloqaga chiqsanglar, sizlarga yetkazib beramiz. O'zinglarni hududinglarda bemalol sotishinglar mumkin. Yokida bo'lmasa, o'sha tumanlarda faoliyat yuritadigan ustaxonalarimiz bo'lsa, usta akalarimiz bo'lsa, mana bizadan injektor deysizmi, reduktor deysizmi, miyalarni xilidan keltirib qo'yganmiz. Заправочный, полуоборот, dozator hammasidan bor. Telefon qilasizlar, biz sizga оптом narxlarda yetkazib beramiz. Manzilimiz Navoiy shahri, Горный управления ni, kombinat управления ni to'g'risida joylashgan. Pastdagi nomerlarga telefon qilaverasizlar.